Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining odnoklassniki.ru web sahifasidagi jonli muloqotimizga xush kelibsiz. London studiyasida men Rustam Qobil barchangizni avvalambor Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Bugungi jonli muloqotimizning mavzusi Prezident Islom Karimovning merosini qaysi jihatlarni saqlab qolish kerak va qaysi jihatlardan voz kechish darkor degan mavzuda. Bu borada biz odnoklassniki.ru hamda Facebookdagi ijtimoiy tarmoqlarda BBC O'zbek.ru web sahifasida turli savollarni qoldirdik va bu borada javoblar hamda izohlarni olganmiz. Bugun ayni masalaga biroz oydinlik kiritish va O'zbekiston ichkarisida hamda tashqarisida qanday fikrlar paydo bo'layotganini o'rganish va qanday o'zgarishlar kechayotganini bilish uchun, demak, Toshkentdan jamiyatshunos olim Farhod Tolibovni suhbatga taklif qildik. Amerika Qo'shma Shtatlaridan esa o'zbekistonlik sobiq diplomat Toshpo'lat Yuldoshev. Xush kelibsizlar, Toshpo'lat aka, Farhod aka. Hayatlar muborak bo'lsin hammalaringga. Rahmat. Farhod aka, demak, suhbatni O'zbekistondan boshlasak. Mana siz O'zbekistondasiz. O'tgan bir yil davomida Prezident Islom Karimovdan keyin O'zbekistonda turli o'zgarishlar kechayapti. Shunday emasmi? Ha, albatta shunday. Qanday o'zgarishlarni masalan aytgan bo'lardingiz bugungi yangilanish davri deb ko'pchilik baholamoqda O'zbekistonda o'tgan bir yilni? Sizning nazaringizda masalan iqtisodiy, siyosiy masalalarga, jihatlarga qaraganda qanday yangiliklar yo o'zgarishlarni kuzatyapsiz? O'zgarishlar juda ko'p. Ularni qisqa bir nima deymiz, ishtirishda yoki bir qisqa ro'yxat shaklida sanab o'tish oson emas, lekin eng muhimlaridan deylik bir ikkitasini sanasam, agar eslasam, avvalambor bu ichki va tashqi siyosatga bo'lgan holda shu jarayonni tashqi siyosatdan boshlasam, tashqi siyosat sohasida ma'lumki Prezident Mirziyoyev o'zining tashqi siyosatida ustuvor yo'nalish deb Markaziy Osiyoni belgilab e'lon qilgan, ya'ni O'zbekiston o'zining tashqi siyosatida eng asosiy e'tiborni Markaziy Osiyo mintaqasiga qaratadi deb aytilgan va bu bayonot endi amalga oshishini kuzatsak, haqiqatdan ham qo'shni davlatlar bilan Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'izistonlar bilan aloqalar jonlashib, oliy darajada sammitlar, uchrashuvlar boshlanib ketdi va iqtisodiy sohada ham o'zaro savdo-sotiq almashuvlar, transport kommunikatsion sohalardagi hamkorlik va hokazo va hokazo. Bu hamkorlik juda ham jadallashib ketdi. Haqiqatan ham o'zi aslida O'zbekistonni obyektiv qarasak ham qaysi rahbar O'zbekistonda rahbarlik qilmasin, obyektiv jihatdan O'zbekistonning Markaziy Osiyodagi roli aynan shunday bo'lishi kerak edi va shunday bo'lib kelgan ham ko'p jihatdan, ya'ni Markaziy Osiyoni markazida, o'rtasida joylashgan holda bizning davlatimiz ilg'or rolni o'ynab, bu mintaqani birlashtirishga, integratsiya qilishga eng asosiy hissa qo'shish kerak. Aslida Karimov prezidentligi davrida ham 93 yilda hattoki shunday ishlar boshlanib ketgan va prezident Karimov o'sha paytda bir shiorni oldinga tashlagan. U ham bo'lsa Markaziy Osiyo umumiy o'yimiz degan bir shior bo'lgan. Ya'ni o'sha paytda ham O'zbekiston integratsion jarayonlarni bir peshqadami bo'lib xizmat qilgan, harakatlar qilgan. Lekin afsuski, ma'lum bir sabablarga ko'ra 2000-yinchi yillardan boshlanib, 2005-2006 yillardan boshlanib integratsion jarayon sustlashgan bo'lib, ancha mana to'xtab qolgan edi. Endi esa mana O'zbekiston yana shu rolini o'ziga qaytargan holda mintaqada faol rolni yana boshlab, hamkorlikni kuchaytirishga intilyapti va bu albatta eng muhim tashqi siyosatdagi eng muhim o'zgarish, ijobiy o'zgarish deb baholasa bo'ladi. Lekin ayni paytda Farhod aka, siz aytayapsiz, mana so'nggi yillarda bu integratsion o'zgarishlar u qadar kechmaganini, ammo Islom Karimovdan keyin o'tgan bir yil davomida yana O'zbekiston qo'shnilar bilan munosabatlarni yaxshilar ekan va yaqinlashar ekan, bu bevosita tashqaridan qaraganda Islom Karimovni olib borgan so'nggi yillardagi siyosatiga zid, ya'ni undan boshqacha bir siyosat olib borilayotganini ko'rsatadi. Bu demak nimaga borib taqaladi? Ya'ni Shavkat Mirziyoyevning prezident bo'lib kelishi bilan va Islom Karimovning ketishi bilan amalga oshgan jarayon emasmi? Albatta, har bir liderni, har bir davlat rahbarining o'ziga xos siyosatdagi o'ziga xos xususiyatlari bo'ladi, o'ziga xos bir qandaydir betakror elementlari
bo'ladi va shu elementlar bilan uning davri, uning rahbarlik uslublari deylik ajralib turadi. Lekin shunga qaramasdan, men yuqorida aytganimdek, aslida birinchi impulslar, birinchi integratsiyaga qaratilgan harakatlar, da'vatlar degandek shiorlar aynan O'zbekistondan chiqqan. O'zbekiston. Lekin nima uchun unda amalga oshmadi? Bu kimning aybi bo'ldi? Farhod aka, uzr, gapingizda bo'lsa, unda nima uchun amalga oshmadi? Bu bilasizmi, bu mavzuga alohida bir katta eshitirishni ham bag'ishlasa bo'ladi. Ya'ni nima sabablardan Markaziy Osiyoda integratsiya to'xtab qoldi, suslab qoldi. Buning bir qator sabablari bor. Faqatgina bir deylik, O'zbekiston yoki O'zbekistonning oldingi yoki keyingi rahbari qanday bo'lganligiga borib taqalmaydi. Uning juda ko'p boshqa jihatlari, o'lchamlari ham bor. Lekin baribir qanday bo'lmasin, ha, biz to'g'ri aytishimiz mumkin, ya'ni oxirgi yillarda Karimov davrlarida Markaziy Osiyoga e'tibor kamaygan edi. Bu to'g'ri gap va endi esa e'tibor yanada kuchayapti. Lekin bu bilan shu Karimov hamma integratsion jarayonni to'xtatib qo'ydi degan xulosaga olib kelmaydi. Haligi aytganimdek, bu jarayonning ko'p, bu jarayon o'zi ko'p qirrali bo'lgan, uning kerak bo'lsa geopolitik nima o'lchami ham bor, geopolitik sabablari ham bor integratsiya to'xtaganiga. Shuning uchun ham buni bu bo'yicha ko'p gapirish mumkin. Oling, mana masalan, deylik, Tojikistonda Rogun masalasi, ya'ni Rogun GES qurish masalasi. Ma'lumki, O'zbekiston doim o'zining pozitsiyasini aniq ravishan ko'rsatib kelgan, ya'ni bu katta inshootni qurishga O'zbekiston qarshi turgan va kerak bo'lsa shu xalqaro minbarlardan, u BMT va boshqa minbarlardan Karimov ham va O'zbekiston vakillari ham doim aniq pozitsiyani bildirganki, biz Ragun GESni qurishiga qarshimiz deb. Mana endi qarang, bir qarashda o'zgarish bo'layotgandek kuzatiladi. Ya'ni o'tgan yildan boshlab, mana oktyabrdan Ragun GES qurilish bo'yicha harakatlar, har xil tadbirlar Tojikiston tomonidan yanada jadallashib ketdi, boshlanib ketdi va O'zbekiston bunga bir qarashda qarshilik qilmagandek ko'rinadi. Lekin shunga qaramasdan, mana agarda O'zbekiston prezidenti Qozog'istonga va ayniqsa Turkmanistonga qilgan tashriflarini o'rgansak, kuzatsak, u yerda alohida shu masalaga ham e'tibor qaratilib, bayonotlar qilindiki, bizning pozitsiyamiz baribir o'zgarmagan, ya'ni biz mana shunday inshootlar qurilishidan oldin shu daryo oqimida turgan hamma davlatlarni manfaatlarini hisobga olgan holda amalga oshirilishi kerak bu harakatlar deb yana qaytarilgan. Rahmat Farhod aka, biz yana qaytamiz Markaziy Osiyodagi zaxiralar masalasiga. Uzr. Hozir demak Amerika Qo'shma Shtatlariga o'tsak, Toshpo'lat aka, mana demak Farhod Tolifning gaplarini eshitdingiz. Sizning fikringizcha Toshpo'lat aka, Mark tashqaridan qaraganda haqiqatan ham Islom Karimovdan keyin O'zbekiston hukumati demak Markaziy Osiyoda integratsiya jarayonlarini jadallashtirgani ko'zga tashlanadimi va bu siz nimalarda ko'rayapsiz? Agar haqiqatan ham Rog'on GES kabi holatlarda O'zbekistonning mavqei o'zgarmaydigan bo'lsa, bu qanchalik integratsiyaga olib keladi qo'shnilar bilan? Endi men Farhodjonning gaplariga ko'p jihatdan qo'shilaman. Shu paytgacha qo'shnilar bilan aloqalar ancha pasayib ketgan edi. Hattoki mushkullashgan paytlari ham bo'lgan. Mana hozir yo'llar ochilyapti, chegaralar ochilyapti. Balkim keyinchalik mana shu tovar avaratlar, odamlarning borib kelishi, boshqalar agar yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, bu O'zbekistonning iqtisodiy o'sishiga va haliga o'zimizni aholimizni ham ma'lum jihatdan o'zini o'zi ta'minlashiga, ya'ni savdo-sanoat aloqalari, madaniy aloqalar, borish kelishlar ko'paysa, bu albatta bu jihatdan ham yaxshi bo'ladi, ham Islom Karimov oldin olib borgan siyosatda farqi bor. Lekin Toshpo'lat aka, boshqa bir masala o'rtaga chiqadi. Aynan Islom Karimov nima uchun so'nggi yillari qo'shnilar bilan aloqalarini u qadar yaxshi rivojlantirishga demak e'tibor qaratmadi degan, ya'ni ko'p hollarda Qirg'iziston va Tojikiston bilan ayniqsa yopiq edi, xususan Tojikistonni oladigan bo'lsak. Bu yerda sizning nazaringizda mantiq nimada edi, Islom Karimovning mantig'i? Endi birinchi mantiq, bu mamlakatni ixvatlab tashlab haligi shu xalqni ustidan ko'proq hukm o'tkazish, keyinchalik yana bir harakatlardan bittasi qo'shni mamlakatlarni o'ziga bo'ysundirish. Bu Qirg'iziston bo'ladimi, Tojikiston bo'ladimi, Turkmaniston bo'ladimi, ular bilan haligi o'ziga bir qandaydir bo'ysundirish. Endi faqatgina hamkorlik emas, lekin shu bilan birga Qozog'iston bilan haligi muomalasi endi teng huquqli desak ham bo'ladi.
ana hozir endi o'zaro manfaatlik aloqalarga o'tyapmiz. Endi oldingi bir davlat rahbarining bir kaprizlari deymizmi yoki injiqliklari deymizmi, o'shalarga barham berilyapti. Toshpo'lat aka, lekin ayni paytda mana qo'shni Afg'oniston bilan agar chegaralarni ochishni yoki bordi keldini kuchaytirishni tasavvur qiling, u yerda demak janglar ketyapti, Tolibon, hattoki IShID bor. Tojikiston bilan agar chegaralar ochiladigan bo'lsa, demak giyohvand moddalar trafiki Tojikistonni, demak Afg'oniston bilan o'rtada 1000 kilometrdan ortiq chegarasi tog'lardan oshgan va odamlar demak o'tib qaytishlari juda oson deyishadi. Ya'ni bu O'zbekistonning xavfsizligiga tahdid solmaydimi? Endi bilasizmi, agar aloqalar kuchayadigan bo'lsa, davlatlar aro, keyin fuqarolar aro aloqalar kuchayadigan bo'lsa, mana shu xavflarni haligi oldi olishi mumkin bo'ladi. Sababi endi avvalambor bu narkotik haligi trafiki deyapsiz, bular masalan mamlakatda urush bo'lyaptimi, boshqa tinchlikmi, unga unchalik qaramaydi. Mana shu davlatni ichidagi O'zbekistonni masalan amaldorlarini munosabatiga ko'proq bog'liq bo'ladi. Ular shu narkotik trafikka yo'l qo'yadimi, qo'ymaydimi, shuni orqasidan masalan bir qanaqadir o'zini foydasini ko'rib shunga bosh qo'shadimi, yo'qmi? Agar masalan fuqarolik jamiyat agar kuchayadigan bo'lsa, matbuotga erkinlik beradigan bo'lsa, ya'ni hukumatni qiladigan ishlarini bir ozmoz kamchiliklarini ko'rsatib, masalan bir qanaqadir fikrlar bilan, takliflar bilan chiqadigan bo'lsa, o'shanda katta kamchiliklarni oldini olish mumkin va rivojlanishga ko'proq yo'l ochish mumkin. Toshpo'lat aka, demak shu uzr, shu yerda demak o'quvchilarimizdan kelayotgan fikrlarga quloq tutsak, demak siz Londondan BBC O'zbek xizmatining odnoklassniki.ru veb sahifasidagi jonli bahsini tinglab turibsiz. Bugun BBC O'zbek xizmatining mehmoni Toshkentdan demak Farhod Tolibov va Amerika Qo'shma Shtatlaridan Toshpo'lat Yo'ldoshev. Biz bir necha lahzalardan so'ng yana suhbatdoshlarimiz bilan muloqotni davom ettiramiz. Hozir esa o'quvchilarimizdan kelayotgan demak sharhlar va savollarga o'tsak, ularni hamkasbim Feruza Rahmon kuzatmoqda. Feruza, demak o'quvchilarimiz nima yozishyapti, qanday takliflar yoki savollarni o'rtaga tashlashgan? Endi o'quvchilarimiz o'nlab fikrlar qoldirishgan. Avval boshda shuni ta'kidlab o'tishim kerak. Izhor etilgan fikrlar esa turlicha va mazmunan anchayin bir-biriga qarama-qarshi. Deylik, Nodir O'tkirning Facebook'dagi akkauntimizda yozishicha, bu tizimdan hech narsa qoldirilmasligi kerak, reforma va yana reformalar o'tkazilishi kerak. Sokin qalb esa O'zbekiston marhum prezident siyosatidagi o'zlari yo'qlaydigan jihatlarga to'xtalib o'tganlar ustam. U kishining yozishicha, Karimov Rossiyami, boshqami, kezi kelganda ularga qarshi keskin gaplarni gapira olgan va shu bilan birgalikda mulozamatli ham bo'lgan. Harbiy salohiyatni hech qandayga ko'rsatmasdan boshqa davlatlar bilan o'quv mashg'ulotlariga ruxsat bermagan. O'quvchimiz nazarida bu eng to'g'ri uslub bo'ladi. U kishiga ko'ra dushman hech qachon harbiy kuchning darajasini bilmasligi kerak. Rasiliya Sherova Shahin esa qizning yeb yuborgan pullarini hech qachon kechirmayman. Bu xalqimning, vatanimning haqqi edi. O'zbekistonning birinchi asoschisi sifatida esa afsuski hurmat qilish majburiyatdamiz deb yozibdi va o'zining birinchi posti ortidan inson haqlarini yeb yuborgan oilaning hech qanday tizimni saqlab qolish tarafdori emasman. Ha, aytib o'tish joizki, yakka yagona tinchlik degan merosini tan olish va saqlab qolish kerak deya qo'shimcha qilibdi u kishi. Munisa Zokirova esa dodamizning hamma qilgan ishlari ham so'zlari ham to'g'ri degan fikrda. Shuhrat Rahmatov ham marhum prezidentning siyosiy merosi haqida anchayin ijobiy fikrda. Rustam, u kishi o'zbeklarni doim mag'rur xalq derdi, rahmatlik, shuning uchun birovning qo'li ostida ishlashini istamasdi deb yozibdi. Rohila Turdiyevaning javoblari ham eng so'ngida bir ma'noda shunga o'xshashib ketadi. Men namoz o'qiganimiz uchun tazyiq ostida ko'p nohaqlik ko'rganlardanman. To'g'risini aytaman, o'risga bosh egmagani yaxshi edi debdi u kishi. O'zingiz ham quloq tutganingizdek, bu xususda qoldirilgan fikrlar bir-biriga anchayin qarama-qarshi va turli tumandir. Rahmat Feruza. Demak, jonli muloqotimiz davom etadi. Toshkentdan tahlilchi Farhod Tolipov hamda Amerika Qo'shma Shtatlaridan sobiq diplomat Toshpo'lat Yo'ldoshev bizning mehmonimiz. Hozir jonli muloqotimizda demak Toshkentga o'tsak, Farhod aka, demak mana fikrlarni eshitdingiz. Bu yerda ko'p quloqqa chalingan so'z Rossiya bo'ldi. Demak, hozir ko'plab odamlarning fikricha O'zbekiston Rossiya bilan yaqinlashyaptimi, Rossiyaning ta'siriga tushishi mumkinmi degan xavotirlar bor. Chunki ma'lumki, prezident Islom Karimov O'zbekistonni haqiqatan ham Rossiyadan, Kremldan mustaqil bo'lishiga
ko'p intilgan va juda ko'plab guruhlarga qo'shilmagan uyushmalarga hamda doim o'zini mustaqil fikrini aytishga harakat qilgan rahbar edi. Sizning fikringizcha, mana hozir Rossiyaning ta'siriga tushmaymizmi degan xavotirlar neqadar o'rinli? Mana siz hozir Toshkentdasiz, ko'rib turibsiz so'nggi o'zgarishlarni. Bu qanchalik asosli bo'lishi mumkin bu qo'rquvlar? Bunga javob berishdan oldin, agardaki deylik shunday shubhalar bor bo'lsa, mavjud bo'lsa, ya'ni Rossiya ta'sir doirasiga tushib qolishimiz mumkin degan shubhalar bo'lsa, unga qanday sabablar bor yoki qanday alomatlari bor shunday bo'lishiga, shunday kelajak bizni kutayotganligiga degan qo'shimcha savol tug'iladi. Ya'ni chunki ko'p holatlarda Rossiya ommaviy axborot vositalarini eshitishadi bizada va u Rossiya ommaviy axborot vositalarida ko'pincha Shavkat Mirziyoyevni, demak, Rossiyaga, Kremlga xayrixoh bo'lgan odam sifatida talqin etish holatlari uchragan va mumkinki balki mana shu kabi xabarlar ayni xavotirlarga asos bo'lgan bo'lishi ehtimoli yo'q emas. Mani nazarimda Islom Abdug'aniyevich Karimov qanchalik Rossiyaga xayrixoh inson bo'lgan bo'lsa, qanchalik deylik, shunchalik yangi prezidentimiz ham xayrixoh va aksincha. Menimcha, na Rossiyaga, na AQShga yoki Xitoy boshqa buyuk davlatlarga qarshi O'zbekistonning balansli olib borilayotgan siyosati ko'p jihatlari o'zgarmas qoladi va shunday qolishi ham kerak deb o'ylayman. Va buni, masalan, tasdig'ini yaqindagina Tashqi ishlar vazirimiz Abdulaziz Kamilov bayonotida ham ko'rdik, eshitdik. U yana bir takror aytdiki, O'zbekistonning tashqi siyosati, ayniqsa shu tashqi siyosiy harakatlar konsepsiyasi o'zgarmas qoladi va deylik, xususan, masalan, O'zbekiston hududida tashqi davlatlarning boshqa davlatlarning bazalari, harbiy bazalari qo'yilmasligi yoki O'zbekiston harbiy kuchlari bo'linmalari xorijga, qandaydir boshqa mojaroli rayonlarga, hududlarga jo'natilmasligi kabi tinchlikparvar operatsiyalar uchunga o'xshagan mashin harakatlar bo'lmaydi va bu borada O'zbekiston tashqi siyosati o'zgarmas qoladi deb o'ylayman. Lekin ayni paytda Farhod aka, uzr, gapingizni bo'ldim. Ayni paytda mana prezident Islom Karimov Rossiyada mehnat qilayotgan muhojirlarni dankasalar deb atagan edi bir necha yil oldin va Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan Rossiyada mehnat qilayotgan muhojirlarni farzandlarimiz deb atadi. Ya'ni bu davlat, ikki davlat rahbarining, demak, ifodasidagi juda katta farqni ifodalaydi, ko'rsatadi. Ya'ni bir rahbar ularni dankasalar degan bo'lsa, ikkinchisi farzandlarimiz deb atadi. Bu degani Rossiyada mehnat qilayotgan va yashayotgan bir necha millionlik o'zbekistonliklarning haq-huquqlari degani. Chunki ma'lumki, hozir o'zbekistonliklar Rossiyada mehnat qilayotgan qirg'izistonlik va tojikistonlikka nisbatan eng huquqsiz muhojirlar deb aytiladi. Mabodo Toshkent, ya'ni O'zbekiston ularning huquqlarini ta'minlash, ularga yengilliklar yaratish yo'lida Rossiya bilan ikki tomonlama muloqotlar yoki muzokaralar olib boradigan bo'lsa, ya'ni O'zbekiston tomoni yon bosishga majbur bo'lmaydimi? Ya'ni bu o'z-o'zidan qandaydir darajada Rossiya ta'siriga tushishni anglatmaydimi? Chunki Islom Karimov mumkinki balki xuddi shu jihatdan, demak, muloqot olib bormagandir. Ya'ni yon bosish kerak mustaqillikni asrash nuqtai nazaridan olganda. Balki vaziyat shunga o'xshashdir. Qanchalik buni to'g'ri ekanligini albatta zamon ko'rsatadi, lekin man nazarimda bizning shu mehnatchilarimiz, ya'ni yosh yigitlar O'zbekistondan ish qidirib Rossiyaga borgan ekan, buni haligi bozor tilida gapirsak, talab va taklif nuqtai nazaridan qarasak, u yerda shu ish kuchiga muhtojlik ham bor va demak, bu ishchi kuchidan, O'zbekistondan, Tojikistondan borayotgan ishchi kuchidan rossiyaliklar ham ish beruvchilar deylik, kompaniyalar yoki boshqa manfaatdor. Shuning uchun ham agarda deylik, qandaydir bosim yoki shu tilda gapirilsak, tazyiq va yoki ishchi kuchilarni huquqlarini poymol qilish deganda ishchi kuchilar bormaydi agarda sharoit bo'lmasa. Shuning uchun ham bu mamlaqa bir murakkab masalaki, ya'ni faqatgina tazyiq degan tushuncha bilan ifodalanmaydi. U yerda ham manfaat bor bu kubollarga, bu yigitlarga ki ular boryapti, u yerda ish ta'minlanyapti va hokazo. Mana shu. Lekin ayni paytda o'zbek muhojirlarining huquqlari, patent olishi, ishlash huquqi, yashash huquqi jihatdan olganda tojikistonliklar qirg'izistonliklarga nisbatan eng huquqsiz sanaladi o'zbekistonliklar va eng ko'p qiynalayotgan, qullikka tushayotgan, fohishalikka tushayotgan, juda ko'p og'ir sharoitlarda yashayotganlar o'zbeklar bo'lib chiqadi.
qilyapti, chunki ularning haq-huquqlari ta'minlanmagan qirg'izistonlik va tojikistonlik bilan solishtirganda. Bu O'zbekiston hukumati tomonidan olib borilishi kerak bo'lgan, demak, bir mas'uliyat emasmi ularning huquqlarini ta'minlash, madomiki O'zbekiston o'zida ishtot berilmayotgan bo'lsa bularga? Man buni deylik mana shu shunday holatlar bor ekan, deylik qullikka tushib qolayotgan deganda, u bu holatlar hozir ham kuzatilyapti, Karimov davrida ham kuzatilgan. Bunga barham berildi, bunga chek qo'yildi deb ham bo'lmaydi hozir. Shuning uchun ham hozir vaziyat keskin o'zgardi deb ham xulosa qilib bo'lmaydi. Buni yechimi ham murakkab. Deylik, mana hozir buni haqiqatan ham qandaydir o'zgarish deb agar baholasak, hozir O'zbekiston hukumati O'zbekiston o'zida hududimizda ishchi kuchi ishchi joylarini ko'paytirish masalasini ko'ndalang qo'yib, hozir shu borada kerakli bir qandaydir yechimlar topilyapti va qarorlar qabul qilinyapti deb o'ylashimiz mumkin. Ya'ni mana masalaning yechimi ko'p jihatdan o'zimizda, ya'ni bu yerda agarda ular mana shu ishchi kuchi yigitlar u yerga nimaga ketyapti? Demak, O'zbekiston o'zida bo'yicha o'zlarini nima qila olmagan, realizatsiya qila olmagan, o'zlari ish topa olmagan, ishsizlikdan qiynalgan bo'lib ketgan. Xuddi mana shu masalani, demak, hal qilish menimcha yechimning negizida turishi kerak. U yerdagi sharoit esa albatta hukumatlar aro tegishli kelishuvlar bilan, muzokaralar bilan va boshqa yechimlar bilan hal qilish mumkin albatta. Va mani nazarimda, hattoki oldingi davrlarda ham Rossiya bilan O'zbekiston orasida ayniqsa mana prezident Karimov qanchalik haligi misol keltirganingizdek ularni dangasaladigan bir so'zni ishlatgan bo'lmasin, har holda ishchi darajada, rabochiy nima deymiz, уровень deymiz, ya'ni oddiy bir munosabatlarda Rossiya bilan O'zbekistonda biz ko'rmagan balki normal bir ishchi jarayon ketgandi, davom etganida, ya'ni qanchalik qanday muammolar paydo bo'lyapti, kim qanday ahvolda yoki qanday shikoyatlar bor degan mexanizm hozir yaratilmagan. Ularda o'sha paytda ham aloqalar bor edi. Balki u yerda o'sha paytda sustroq bo'lgan, balki o'sha paytda samarasi pastroq bo'lgandir. Hozir endi samarasi oshyapti. Lekin endi boshlandi, endi bunga e'tibor berildi deb ham aytish menimcha biroz noto'g'ri bo'ladi. Ha, hozir e'tibor ko'paydi, to'g'ri, oshdi. Va lekin baribir qaytaraman, masalaning yechimi o'zimizda ish joylari ko'payganda, bu ishsizlik masalasi hal bo'lganda, haligi yuqorida qo'yilgan savol ham, ya'ni O'zbekistonda Rossiyadagi ishlayotgan fuqarolarimizning masalasi ham ancha ko'p jihatdan hal bo'ladi deb o'ylayman. Toshpot aka, demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida Toshpot yo'ldoshi ko'rsak, Toshpot aka, mana Farhod akaning fikrlarini eshitdingiz. Sizni fikringizcha, masalan, O'zbekiston Rossiya bilan munosabatlarda migrantlarning huquqlarini himoya qilish uchun muloqotlar olib boradigan bo'lsa, Kremlga yon boshga majbur bo'ladimi yoki buni, demak, teppa-tenglik asosida olib borish imkoni bormi? Chunki siz sobiq diplomatsiz va bu xususda fikringiz qanday? Endi albatta xalqaro aloqalarda faqatgina bir tomon masalani qo'yishi bilan masala hal bo'lmaydi. Endi O'zbekiston tomoni mana shu O'zbekistondan bu yoqqa Rossiyaga borgan muhojirlarning ahvolini yaxshilash masalasida ancha-muncha masalalarni qo'yib turibdi. Endi oldingi vaqtga nisbatan vaziyat ancha yaxshilanyapti. Albatta muammolar turibdi. Masalan, O'zbekiston muhojirlari bu yoqda yoqqa borgandan keyin litsenziya olishga majbur. Bu bunaqani qirg'izlar yoki masalan tojiklar qilmaydi. Ular shu litsenziyaga har oy beriladigan 4000 rubldan masalan ular shu ozod qilingan. Endi menimcha Kreml tomoni shu tashqi siyosatni hali O'zbekiston ma'qullasin deganday bir og'irroq sharoit qo'yotgan bo'lishi mumkin, chunki O'zbekiston tomoni endi harakat qilayotganini endi salpar ko'rib turibmiz biz. Shu munosabat bilan tezlik bilan biz istaganimizcha haligi shu muhojirlarni asosiy masalalari hal bo'lgan yo'q. Menimcha endi hozir to'g'ri yo'ldan ketilyapti. Ya'ni tashqi siyosatda masalan Rossiya izolyatsiyaga tushib qolgan, uni masalan tashqi siyosatini ma'qullamasdan turib shu savdo-sotiq aloqalarini, gumanitar aloqalarini, madaniy aloqalarini kuchaytirib, shular bu yoq tomondan, ya'ni chetroqdan kelib turib,
muhojirlarning ahvolini yaxshilash masalasida ish ketyapti. Bu to'g'ri. Toshpot aka, mana siz Shavkat Mirziyoyev prezidentlik kelishi bilan juda katta umid bildirgan va agar oddiy qilib aytadigan bo'lsak, o'z xursandchiligingizni yashirmagan, demak, sobiq diplomat bir o'zbekistonliklardan bir edingiz. Qanchalik mana bir yil davomida oqlandi sizni umidlaringiz? Ya'ni aynan real qanday o'zgarishlarni ko'ryapsiz? Endi bilasizmi, agar endi bizani albatta istaklarimiz juda ham katta, istaklarimizdan bittasi endi jiddiy reformalar bo'lishi kerak edi. Mana haligi siz mana aytganingizdek, mana Facebookdan Nodirjon yozgan ekanlar, reformalar bo'lsin deb. Albatta davlat tizimi, masalan endi agar qo'pol qilib aytganda, bu Karimovdan Mirziyoyevga og'ir bir voris qoldi. Endi bir eski bir Moskvich qoldi-da. Endi buni o'rniga bir radikal haligi reforma o'tkazish kerak edi. Davlat siyosiy tizimini, davlat sistemasini mutlaq qaytadan yangilash kerak edi. Shuni demak alomatlari bormi, ko'rinyaptimi sizga? Yo'q, hozircha ko'proq va'dalar berilyapti. Ko'proq haligi kadrlarni tez-tez almashtirish bo'lib turibdi. Gap-so'z ko'p bo'lyapti, lekin jiddiy amaliy ishlar yo'q. Masalan, haligi mana chet ellarda jam fikrli, tahlil qiladigan yoki bo'lmasam hattoki mana bu bir nima deydi, reytinglik universitetlarni bitirganlar ham bu yerda biz gaplashib turamiz. Endi bular ham bir xillar aytyaptiki, bu borsak bo'larmikan deb, menga endi oqsoqol sifatida bir murojaat ham qilishadi. Men aytaman, borsanglar bo'ladi, lekin sizlarga yo'l ochiq bo'lmaydi. Sababi u yerda haligi shu Mirziyoyevning yo'lida to'siq bo'ladiganlar juda ham katta bo'lib turibdi. Masalan, hozirgacha menda ma'lum bilishimcha, taxminimcha asosiy haligi informatsiya beradigan tashkilot bu Milliy xavfsizlik xizmati. Ya'ni sizning nazaringizda Milliy xavfsizlik xizmati bugun Mirziyoyevning, demak, reformalari, islohotlariga to'siq bo'layapti, ya'ni ularga yo'l qo'ymayapti, shunday? Albatta, xuddi shunday. Endi bir tomondan bu haligi avtoritar tizimni saqlab qolish ma'nosida biz sizni haligi shu shaxsiy haligi nimangizni qo'llab-quvvatlaymiz deydi. Haqiqatan shu jihatdan ular manfaati bor. Chunki avtoritar tizim bo'ladigan bo'lsa, kuch ishlatar tizimining xodimlari ham o'zlari kuch ishlatib, haligi masalan, biznesga hujum qilishi mumkin yoki ularni talon-taroj qilib, haligi reyderlik operatsiyalarini o'tkazib, ularni ma'lumotlarini tortib olishi mumkin. Korrupsiyaga yo'l ochilgan bo'ladi. Toshpotaka, lekin siz demak yangi prezident islohotlarni istayapti, demak xavfsizlik kuchlari yo'l qo'ymayapti degan bir fikrni beryapsiz. Boshqa tomondan prezident Mirziyoyev aynan Islom Karimovni demak o'zini siyosiy otasi sifatida bil aytdi va demak mana Islom Karimovni haykali ochildi, odamlar ta'zim qilyapti. Qaysi tur ma'noda ya'ni prezident Mirziyoyev marhum prezident Islom Karimovni siyosatini davomchisi emasmi? Ya'ni xuddi shunday bo'lib chiqmaydimi tashqi tomondan qaraganda? Manimcha hozircha mana shu o'zini masalan qaysi yo'ldan borishni, Yevropa yo'ldan boradimi, Yevropa yo'ldan, taraqqiyot yo'ldan boradigan bo'lsa, masalan ziyolilarga, chet eldagi bormi, mamlakat ichidagilari bormi, ularga yo'l ochish kerak edi. Keyin haligi konkurs asosida, masalan haligi nima deydi, raqobat asosida bu siyosiy lavozim bo'ladimi, iqtisodiy lavozim bo'ladimi, ma'muriy lavozim bo'ladimi? Mana shu raqobat asosida haligi kadrlarni tayinlash, ularga bir ijtimoiy haligi sotsialni lesensa deydi, ijtimoiy nima deydi, ko'tarilish imkoniyatlarini yaratib berish kerak. Toshpot aka, uzr, demak vaqtimiz kam qolyapti. Farhod aka, qisqacha aytadigan bo'lsak, sizning fikringizcha islohotlar bo'lyaptimi yoki Toshpot aka aytganlari singari faqat og'izda bo'lyapti? Mana siz O'zbekiston ichidasiz. Islohotlar bo'lmayapti degan fikrdan ancha uzoqman albatta. Biz har kungi mana hayotda ham ko'rib turibmiz va ommaviy axborot vositalarida ham, televideniyada ham shu o'zgarishlar har kuni kuzatilyapti. Qanchalik hozir buni nima deymiz, vaqt keldi baho berishga, bu bilmadim, menimcha hali erta, lekin bunday bir murakkab deylik davlat tizimini bir zumda isloh qilish oson bo'lmasa kerak. Gorbachevning u qayta qurish siyosatini eslaylik. Xuddi shunday islohotlarni, erkinliklarni kengaytirish, demokratik islohotlarni olib borish bir zumda bo'lmaydi albatta. Rahmat kattakon, Farhod Tolipov hamda Toshpo'lat Yo'ldoshlar BBC O'zbek xizmatining mehmonlari bo'lishdi. Yana Odnoklassnik.ru'da uchrashguncha xayr, omon bo'ling.